Meni sevishingni 50 yildan beri kutaman. Oxirgi marta so'rayapman. Menga tegasanmi yo'qmi? Yo'qol. Hech qachon boy bo'lsang o'zingga qaytaraman. Agar menga tegsang, yarim boyligim 50 million rupiyni naqd qo'lingga beraman. Rostdanmi? 50 million? Dadasi, ikki marta infarkt bo'lgansiz, ma'rakangizga kerak bo'lib qolar. Ey parvonsiz, 50 millionga sotiladi deb o'yladingmi? Hech bo'lmasa 52 million qilgin. Hech qachon 52 millionga turk serialidagi Zulayho ham jon jon deydi. Nima? Hali meni o'sha bilan teng qildingmi? Yo'qol, men senga ham hech qachon tegmayman. Bunda yonib kul bo'llaring. To'g'ri tuxlasangizchi, menga tegyapti. Sevirmay o'lgur, sal qo'lingni cho'zsang yetadi-ku. Ilojini qilolmayapman. Erkak kishisiz-ku, ha bir narsa qiling. Tanamda qonim qolmadi. 2 litr qoningdan ber. O'zimda 2 litr qolganmi yo'qmi? Hamma qonimni ichib tugatgansiz-ku. Ne o'lganimdan keyin erga tegasanmi? Yolg'izlik Xudoga. Axir hali yoshman.